Chortoq suv. O'zlikni saqlab qolish san'ati. Ramazon muborak. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Odamiylik loyihasi davom etadi. Bu galgi suhbatdoshimiz Toshkent viloyati Eshonguzar jome masjidi imom xatibi Umidjon aka Sodiqov. Assalomu alaykum. Domla, xush kelibsiz. Bugun ixlos haqida, ixlosning o'rni haqida gaplashsak, agar qarshi bo'lmasangiz. O'zi dinimizda ixlos haqida nimalar deyilgan? Bir ish boshlashdan oldin ixlos bilan boshlash haqida. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah va ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh muhtaram do'stlar. Dinimizda ixlos haqida ko'p narsalar gapirilgan. O'zi odatda bizda yurtda ixlos degan so'z ko'p ishlatiladi bizda o'zbek tilida. Ixlos degan so'z ixloslik, ixlossiz, ixlosmidan qilsang yaxshi bo'ladi degan narsalar bizda ko'p ishlatiladi. Ixlos bu tozalash degan o'zi ma'noni bildirar ekan. Bu degani bir narsaga kir tegadi. Yoki bir narsaga yomon narsa aralashadi. Yoki bir narsaga nopok narsadan bir nopok narsa yetadi. O'sha nopok narsadan tozalashdi. Kir narsadan tozalashdi. Demak, xolis bo'ldi derkan. Ya'ni ixlos lug'atda bu tozalash degan ma'noni bildiradi. To'g'riroq tushuntiradigan bo'lsak, bir narsaga kir tegsa, o'sha kirini ketkazishdi. Ketkazgandan keyin shu narsa demak xolis bo'ldi deb aytadi. Diniy istilohda esa ixlos bandani Alloh subhanahu va taolo uchun qiladigan ibodatini aytadi. Ya'ni Alloh subhanahu va taologa yaqinlik hosil qilish niyatida qilingan amalni ixlos deb aytadi. Bunda dunyoviy va shaxsiy manfaatlar ko'zga tutilmaydi. Masalan, bir inson namoz o'qiydi. Aytaylik, tahajjud namozini o'qiydi. Lekin o'sha o'qiyotgan namozida u insonlar shu o'qiyotgan tahajjud namozini bilishlarini xohlasa, bunda demak ixlos ketib qolgan bo'ladi. U bir dunyoviy, ya'ni shaxsiy manfaat uchun qilingan bo'ladi. Ulamolar ixlosga ta'rif berib aytadiki, ibodatga sazovor zotni yolg'iz o'zini qasd qilib ibodat qilish bu ixlosdir deydi. Ya'ni ibodatga sazovor zotni o'zini qasd qilib ibodat qilishlik bu ixlos deydi. Ibodatga sazovor zot kim? Alloh subhanahu va taolo. Qilayotgan ishini Alloh subhanahu va taoloni, demak, roziligi uchun, xolis u uchun qiladigan bo'lsa, mana shu narsa ixlos bo'lar ekan. Ustoz, mana bu muborak Ramazon oyida roza tutayotganda ixlosning o'rni qanday? Ixlos qanday bo'lishi kerak roza tutayotgan insonda? Ramazon oyida roza tutayotgan inson Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislariga muvofiq qilishlik kerak bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlarining hadisi shariflarida marhamat qiladilar. Bismillahir rohmanir rohim. Man soma Ramazona imanan va ihtisoban g'ufira lahu ma taqaddama min zambi muttafaqun alayh. Ya'ni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bu hadislarda aytadilarki, kim Ramazon oyini rozasini iymon bilan va savob umidida tutadigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo uni oldingi gunohlarini afv qiladi dedilar, kechiradi dedilar. Bu yerda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kim iymon bilan tutsa dedilar. Demak, iymonli inson Ramazon ro'zasini tutadi. Alhamdulillah, biz hammamiz Alloh subhanahu va taologa iymon keltirgan, ishongan insonlar hisoblanamiz. Endi Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ikkinchi shart qo'yaptilar, shu insonning gunohini kechirishligi uchun qilayotgan ishi ixlos bilan bo'lish kerak. Savob umidida bo'lish kerak. Ya'ni Ramazon ro'zasini inson Alloh subhanahu va taolo buni buyurgan, buni farz qilgan. Men Alloh subhanahu va taolo uchun tutaman degandagina Alloh subhanahu va taolo uni gunohlarini kechiradi. Boshqa niyat bilan tutish bormi desa, mana shu hadisda o'zi, demak, buni dalolati o'zi aslida. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam iymon bilan savob umidi dedilar. Demak, savob umididan boshqa narsada ham roza tutarkan inson. Ayrim paytda ish eshitib qolamiz. Ha, shu sal vaznimni tushirish uchun dedi,
salgina vaznimni tushirish uchun deyapti yoki qomatimni keltira olishlik uchun deyapti yoki tabiblar aytdi mana shu ochuradigan bo'lsam menga yaxshi ekan dedi. Vaholanki o'zi aslida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam iymon bilan tutadigan bo'lsa uni gunohlaridan Alloh subhanahu va taolo oldinga qilgan gunohlarini kechiradi dedilar. Qarang. İman ve ihlas bosa, aldığınki günahlar 40 yıl yaşadık. Ya ki 50 yıl, 60 yıl, 65 yıl, 70 yıl yaşadık. Eğer nazar kıladığınız olsak, o zaman tarihimizde kançadan kança günahlar sadır kıyamız. Kançadan kança günahlar sadır kıyamız. Bana şu günahlarımızı keçirişlik, fakat yine Ramazan rozasını ihlas bilen tutuşluk. İmanımız var, elhamdülillah. İhlas bilan tutishlik qoladi. İhlas bilan tutsak, bu qilgan gunohlarimizni Alloh subhanahu va taolo afv qilar ekan. Endi shu roza ihlas bilan tutilgan roza boyagi tabib ochib yursang, seni salomatliging yaxshi bo'ladi degan insonlarga niyatini to'g'ri qila oladi. İhlas bilan roza tutadi. Ana o'shandagina Alloh subhanahu va taolo uni jismini ham to'g'ri qiladi, salomatligini ham yaxshi qiladi. Unga demak foydalar bo'lar. Bir iş boshlashdan avval dunyoviy ishlar bo'ladimi yoki bir ilm olish yo'lidami? Ixlosning o'rni qanday bo'ladi? Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hadislari bor. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar, innamal a'molu binniyat, ya'ni amallar niyatga bog'liq deydilar. Musulmon insonni har bir ishi bize hozirgi paytda dunyoviy degan ishimiz. Masalan, tirikchilik, tijorat. Har kim hozir masalan har xil kasb qiladi, har xil kor qiladi. Kimdir o'qituvchi, kimdir murabbiy, kimdir tib xodimi, dehqonlarimiz bor, shunga o'xshagan kasblarga ega bo'lgan insonlar bor. Buni bizda hozirgi paytda dunyoviy ishlar deb aytadi. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadislarida aytayaptilarki, innamal a'molu binniyat. Amallar niyatga bog'liq. Biz agar mana shu narsani Robbim Alloh subhanahu va taolo mana biz masalan yigitlar, erkaklar aytamizki, Alloh subhanahu va taolo oilani boqishlikni bizning gardanimizga vojib qilib qo'ydi. Shu uchun men gardanimdagi ishni ado qilaman deb ertadan bismillahir rohmanir rohim deb mashina haydaydigan haydovchiman masalan. Shu mashinamga o'tirib yo'lga tirikchilikka chiqib ketadigan bo'lsam, bu demak nima bo'lar ekan? Alloh subhanahu va taolo o'sha kunda rizqimni ham beradi. Va shu bilan birgalikda menga savob ham yozilib borar ekan. Bu ibodat o'rniga o'tar ekan. Mo'minni dunyosi ham oxirati uchun, dunyosi ham oxirati uchun xizmat qiladi o'zi aslida. Hattoki insonni uyqusi ham ibodat bo'ladi. Qachonki inson uxlashdan oldin ertaga inshaalloh men shu gardanimdagi vojib narsani ado qilishim kerak degan holatda bir orom olib turishim kerak deb uxlaydigan bo'lsa, inshaalloh bu o'sha maqsadga yetar ekan. Ish boshlashdan oldin bo'layotgan ixlosni o'rni juda ham katta ekan. Domla, ish boshlashdan oldin birorta qo'y yoki xo'roz so'yib, keyin o'sha ishga kirishadigan insonlar ko'p oramizda. Bu qanchalik to'g'ri? Dinimizda endi bu narsani agar qurbonlik deb oladigan bo'lsak, qurbonlikda turi ikki xil bo'ladi. Vojib qurbonlik bo'ladi va nafil qurbonlik bo'ladi. Vojib qurbonlik bu Alloh subhanahu va taolo tomonidan buyurilgan o'sha qurbon hayitidan keyin qilinadigan o'sha boy insonlarga gardaniga tushgan qurbonlik bu vojib qurbonlik hisoblanadi. Nafil qurbonlik esa bu ixtiyoriy ravishda qilinadigan bir hayvonni so'yib qurbonlik qilinadigan ishni nafil qurbonlik deyiladi. Endi ish boshlashdan oldin qurbonlik qilishlik qanchalik dinda to'g'ri? Qon chiqarish qanchalik dinda to'g'ri? Bu yerda insonning niyatiga bog'liq bo'ladi. Niyati. Ish boshlashdan oldin ish bu insonning kelajakda oilasini boqishlik uchun bir vosita hisoblanadi. Shu xayrlik bo'lishligi uchun inson o'rtaga vasila qilyapti. Bu vasila nima? Bir qo'yni qurbonligini qilyapti. Bir qo'yni olib qurbonlik qilyapti. Niyati bu yerda faqatgina mana shu qo'yni so'yib, go'shtini beva bechoralarga tarqataman. Ana ular meni haqqimga duo qiladi, shoyat mana shu duo qabul bo'lsa-yu, meni ishlarim rivojlanib ketsa degan niyatda agar shu qurbonlikni qiladigan bo'lsa, u joiz qurbonlik hisoblanadi. Lekin
insanlar var ki şunu kımasam bu miydi deydi. Ben kımasam adamların yüzüge kanda kılıp karayman deydi. Ben kılışım şart deydi. Bu ne doğru narsa? Demek ki çünkü bu özü aslında buyurulgan narsamaz. Bu ihtiyar yıkılınan narsa. İnsan özüge bu narsanı vacip kıl almasligi gereği buladı. Dinde Allah subhanahu wa ta'ala ya ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurgan narsalarını vacip ya ki farz deb aytiladi. Men qilmasam bu miydi degani u men qilmasam bu xuddiki bu farz bu farzni bajarmasam bu miydi bu vacip bu vacip vacipte bajarmasam bu miydi degende gap kelib chiqadi. İnsan qilayotgan ishida niyatini to'g'ri oladigan bo'lsa, demek bu narsa to'g'ri bo'ladi. Endi ikkinchi tarafi bor bu narsani. İkinci tarafi nima desa, ikkinchi tarafi masalan, yangi mashina olgan paytida yoki yangi uyga ko'chib o'tgan paytida yoki o'sha uyni qurdida tomini yopayotgan paytida odat bor-da ayrim joylarda, ayrim masalan, hududlarda odatlar borki, shu qo'ydimi, xorozdimi so'yishadida shuni qonini surtib qo'yishadi. Endi bu mutlaqo noto'g'ri narsa. Din bu narsaga buyurmagan, bu narsadan qaytargan Alloh subhanahu va taolo o'sha uyda asraydigan ham, o'sha mashinada ketayotgan insonni asraydigan ham Alloh subhanahu va taolo. Alloh xohlasa uni asraydi, xohlamasa unga talofat yuboradi. Lekin o'rtada mana bu irim deydi bu narsalarni. Dinda irimdan qaytarilgan irim qilmaslikka buyurilgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, agar bir irimni ko'radigan bo'lsalaringiz, unga e'tibor bermanglar dedilar. Shu uchun bu holatda niyatimiz agar qurbonlik qilib qurbat yaqin qilish, ya'ni qurbonlik qilib Alloh subhanahu va taologa yaqinlik, Alloh subhanahu va taolodan yaxshilik, bir beva bechorani og'ziga go'sht yesin degan niyatda qiladigan bo'lsak, u joiz bo'ladi. Fatvo robitalari bor hozirgi paytda yer yuzida, shulardan biri aytadiki, masalan, yangi uyga ko'chib o'tgan paytida, yangi uyga ko'chib o'tgan paytida bir inson go'sha arzon tushadi deb bir qo'yni olib qurbonlik qilsa-da, odamlarni uyiga jam qilib, shuni pishirib ziyofat qilsa bu joiz deydi. Xulosai kalom shuki, yangi ish boshlashdami yoki yangi uy olgan paytidami qilinayotgan qurbonlik niyatimizga bog'liq bo'lar ekan. Kishi ish boshladi, bir ixlos bilan boshladi, bir ixlossiz boshladi. Ularning yakunida alal oqibat qanday farq bo'lishi mumkin? İhlas ve ihlassız başlangan iş bunda hadis var Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Umar ibn Hattab radiyallahu anhu rivayet qilganlar innamal a'molu binniyat amallar niyatga bog'liq dedilar. Niyati bir iş boshlashida va shu bilan dunyo topishida bu lekin ihlas qilmayapti. Ya'ni Alloh subhanahu va taoloning roziligini talab qilmayapti. Men gardanimda ta'minot qilishlik bor edi, shu uchun men qilsam Alloh subhanahu va taolo menga shu bir rizqimni beradi, shu bilan men oilamni boqaman, tirikchiligimni qilaman demayapti-da, faqatgina o'sha tirikchilikka o'rnab ketyapti. İkincisi, hazır etkenimizde Allah subhanahu wa ta'ala gardanımda şunlar seni menge vacib kılıp koygen, şu üçün ben bu hareket tıkılamayan, şu buna ailemi bakamayan diyebdi. Bu yerde hareket kılgen için iki ayıya maksat ki yetedi. Bunu siyem dünya için hareket kılıyordu, bunu siyem dünya için ve ahiret için hareket kılıyordu. İkincisi, ihlas minen hareket başlayan insanı koşumçu ne böyledi? Koşumçu savab böyledi. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an-ı Kerim'de Zariyat Suresi'de merhamet kıladı. A'udhu billahi minash-şeytanir-racim. Ve ma khalaqtul cinne vel insa illa liya'budun. Yani mazmunada, ayet mazmunada cinlerini ve insanlarını özümge ibadet kılıçlılık için yarattım dedi. Endi ayetki karadigen bu siz cinlerinin insanlarını yaratışdan maksadını Allah subhanahu wa ta'ala ibadet için deyipti. Bu degen insanın umrunu hamas ibadetine ötüşke tuğru keledi. Biz ibodat deb aytayotgan narsa, hozirgi paytda o'ylayotgan narsamiz, xayolimizga keltirgan narsa nima? Namoz o'qishlik, roza tutishlik, zakot berishlik, hajga borishlik, Alloh subhanahu va taologa iymon keltirishlik. Lekin hayotda o'sha ixlos bilan agar bir ishni boshlasak, u ham ibodat bo'ladi. Tib xodimi, masalan, doktor deymiz, vrach deymiz. Vrach o'sha ertalab ishga ketishligi o'sha niyatda bo'ladigan bo'lsa, nima qiladi? Uni niyati oilamni tirikchiligimni shu orqali boqaman, Alloh subhanahu va taolo gardanimga shu narsani vojib qilgan desa,
bu ixlos bilan bo'lgan bo'ladi va ibodat hukmida bo'lib u savobni oladi. Maqsadga yetadi-yu, lekin bittasi savob bilan bittasi nima? Alloh subhanahu va taoladan bo'layotgan savoblarga ega bo'lmaydi. Tushunarli ustoz. Ustoz endi muborak Ramazon oyi bilan yurtdoshlarimizni tabriklab, ularga mana shu oyda qilayotgan xayrli amallari uchun hadislarda, dini kitoblarimizda va'da qilingan bir xayrli xushxabarlarni bir yetkazsangiz, xulosa fikri o'rnida. Yurtdoshlarimizni muborak Ramazon oyi bilan tabriklayman. Robbimiz Alloh subhanahu va taolo bu oyda barchalarimizni, oila a'zolarimiz bilan birgalikda tan jonimizni sog' umrimizni uzoq qilgan holatida yurtimizni tinch qilib, mana shu Ramazonni fazilatlaridan bahramand bo'lishimizni o'zi nasib qilsin. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ixlos haqida bir hadis aytadilar. Ixlos insonni mana shu dunyoda agar boshiga bir tashvish tushsa, bir g'am tushsa, o'sha g'am tashvishni ketkazishligiga sabab bo'ladigan amal hisoblanadi o'zi aslida. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'tgan ummatlar haqida, o'tgan ummatlardagi bir voqeani aytib beradilar. O'tgan ummatlardan deydilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam 3 kishi tog' yon bag'rida safar qilib bir g'orga kirishadi. Favqulodda tepadan bir xarsang tosh tushib, o'sha g'orni og'zini bekitib qo'yadi. Ular ichkarida faqatgina Alloh subhanahu va taolodan najot kutgan holatda shu joyda demak o'tirishadi va maslahat qilishadi. Kelinglar deydi. Biz xolis Alloh uchun. Ya'ni qilgan ishimiz xolis Alloh uchun bo'lgan ishlarimizni o'rtaga qo'yamiz, vasila qilamiz. O'rtaga qo'yib vasila qilamiz. Shuni hurmatidan Alloh subhanahu va taoladan bizga najot berishini so'raymiz deydi. Birinchisi boshlaydi. Mani deydi qari otamdan onam bor deydi. Mani odatim shu ediki, farzandlarimdan ham uyimdagi o'sha chorva mollarimdan ham oldin avval ota-onamga taom berardim, ana undan keyin men farzandlarim va chorva mollarimga o'zlarini taomlarini, bularni xashaklarini berishga o'tardim. Bir kun nima bo'ldi, kechga qoldim deydi. Kechga qolib keldim, qarasam otam bilan onam uxlayapti. Sigirni sog'dim, sutni pishirdim deydi. Bir kosaga solib, otam bilan onam uyg'ansa, mana shu taomni beraman, sutni beraman deb tonggacha deydi, qolib ketdim shularni tepasida deydi. Da shu joyda Alloh subhanahu va taologa duo qiladi. Ey Robbim deydi. Agar mana shu ishim deydi, xolis san uchun bo'lgan bo'lsa, menga najot ber deydi. Rasululloh aytadilarki, shunda o'sha xarsang toshdan bir parcha ochildi joy, bular xuddi shunaqangi qilgan ishlarini vasila qilib shu joydan qutulib chiqdi deydi. Xulosa kalom shuki, agar biz bir amalni xolis Alloh uchun ixlos bilan qiladigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo nafaqat oxiratda balki bu dunyoda bizni ayrim bir g'am g'ussalardan qutqarishligi bor ekan. Fikrlaringiz, tavsiyalaringiz uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz domla. Biz esa hozircha xayrlashamiz. Odamiylik loyihasini har kuni saharlik va iftorlik vaqtida Renesans telekanali orqali tomosha qilishingiz mumkin. O'zingizni ehtiyot qiling. Yana ko'rishamiz. Chortoq suv o'zlikni saqlab qolish san'ati Ramazon muborak.